aziz yurttaşlar va kitobsevarlar. 1989-yil 21-oktyabrda o'zbek tiliga davlat tili maqomi berildi. Bunga ham mana 31 yil bo'lmoqda. Bu bayram keng miqyosda respublikamizda nishonlanmoqda. Biz 13-maktabning kitobxon qizlari ham bayram munosabati bilan she'rlar tayyorlab kelganmiz. Birinchi navbatda o'z ijodimdan bo'lgan ona tilim nomli she'rimni e'tiboringizga havola etmoqchiman. Yallalarda, allalarda yangraysan. Xushovoz bulbullarga o'xshaysan. Shoirlarning kuylarida yashaysan. Buyugim, suyugim, sen ona tilim. Navoiy yaratgan eng go'zal navo. Ko'ngilga yetguvchi ajib bir nido. Barchaning qalbidan joy olgan sado. Buyugim, suyugim, sen ona tilim. Kitoblaring bizga bergaydir bilim. Har bir inson senla olmoqda ta'lim. Sen bilan hamohang doimo dilim. Buyugim, suyugim, sen ona tilim. İlk bor kirding vujudimga alla bilan. Onajonim kuylar edi tunlar bedor. Unib o'sdim bag'ringda men ona vatan. Qalbingga kiraysin deb bo'laymadir. Fig'on otiladi jonsiz bag'rimda. Bu yo fig'on bordek murda dilida. Shu payt ikki kishi o'tdi naridan. Quvnoq suhbat qurib avar tilida. Men-ku bu dunyodan ko'z yumdim mangu. Ular kulib-kulib so'zlashar borim. Qandaydir Hasanning turfa ishi yo, qandaydir Alining shoq kirdi korin. Avar so'zin tinglab kirdi menga jon. Ohista tirildim va shunda bildim, meni tuzatolmas hech dori darmon. Jonimga masihdir shu ona tilim. Mayli kim qay tildan zam qo'shab olsa, mening o'z tilimga ming jonim fido. Agar ona tilim erta yo'qolsa, men bugun o'lishga bo'lurman risol. Gap chizig'im qilganlarni yoqtirmadim, she'r yozdimu bo'lak ishni qotirmadim, tilim turib o'z tilimda gapirmadim. Bir eslasam, ezaladi bag'ri tilim, ona tilim kecha meni ona tilim.